O'zbek va turkman tillari rasmiy maqomi bundan 17 yil muqaddam berilgandi. O'shandan beri ushbu tillar rivojiga e'tibor ham kuchaydi. O'zbek va turkman tillarida darsliklar chop etildi va maktablarda o'qitila boshladi. Bilim yurtlarida o'zbek tili departamentlari ijod bo'ldi. Matbuotda ham o'zbek tili o'z o'rnini topa boshladi. Lekin bu qadar soya harakatlar qoniqarli emasligi va hukumat bu xususda o'z vazifasini yaxshi bajarmayotgani doim tanqid ostida. Bugungi mahfilda Marshal do'stim payomida tillar rivoji masalasiga hukumat e'tibori yanada kuchaytirilishi kerakligi ta'kidlangan. O'z navbatida Afg'oniston ma'ruf vaziri chop qilinayotgan darslik kitoblar soni ko'paytirilishiga va'da berdi. Oliy ta'sir vaziri esa o'zbek tilida dars berayotgan ustodlar oliy darajali ta'sir olish uchun Turkiya, O'zbekiston va boshqa mamlakatlarga yuborilishiga so'z berdi. Ishtirokchilarga ko'ra, 17 yil oldin o'zbek va turkman tillariga rasmiy maqom berilishining o'zi katta voqea bo'lgan. Men bugun azoncha xursandmanki, o'zbek tilim 17 yilligini bugun jashn olganmiz. O'zbek tilim ya'ni 17 yoshga kirdi. 17 yil bo'ldi rasmiyatga tanilgani. Bu bayramni, bu o'zbek tilini barcha tildoshlarimga qutlug' bo'lsin deyman. Biz bunday bir kunda mushaxhaslab buni ehtifol olish uchun muttaki bo'lmasak, muttaki yemasak, bu ilmiy ishlar qilinsa bu barsaga, bu antillada seminarlar doir bo'lsa, boshqa ilmiy, akademik joylarda seminarlar doir bo'lsa, tilimiz uchun ko'proq Afg'onistonda bor talabalar, na yolg'iz turkman, o'zbek, balki boshqa tilga gaplayotgan talabalar ham bu tildan xabar bo'lsalar, undan mustafid bo'lsalar, ko'proq unalibroq men fikrimcha. Afg'oniston madaniyat va xabarlar vaziri o'zbek va turkman tillari ravoji uchun imkonga qadar harakat qilayotgani va bundan keyin ham bu ishlar davom etishini ta'kidladi. Vazir janoblari turkman tili uchun ham maxsus bir kun taqvimga qayd etilishi uchun turkman ziyolilari tomonidan rasmiy peshnahod etilishini ta'kidladi. Mahfil 2 kunlik bo'lib, oxirgi kun o'zbek va turkman tillari ahamiyati borasida ilmiy seminar o'tkaziladi.